butsa sanchar ular kamonini. Yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Uxlaganda upib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, uxlaganda upib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, g'anim yaqin yo'l olmaydi darvozangga. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, jigarlaring ko'nar aytgan murosangga. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otangdan so'ng sanchar ular kamonini. Yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Uxlaganda o'pib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, yetim qolsang turfa yo'lda surinasan. O'zing yo'qmi yo'ndiray deb urinasan. 60 da ham 30 yoshday ko'rinasan. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otangdan so'ng umring tuman tutun bo'lar. 30 ga ham kirmay tanang butun bo'lar. Iliging to'q hamda bag'ring butun bo'lar. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otasi bor bo'lsa rangi to'zarmidi. Azam niyam ishi uni o'sarmidi. Qamchingni bos birov yo'ling to'sarmidi. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, qamchingni bos birov yo'ling to'sarmidi. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa. Xurshid Rasulov ijodidanmi? Menimcha hozir o'xshatish parodiya bo'lib qolmayaptimi yo qanaqa, nima deb o'ylaysan o'zing? Ustoz, avvalambor ko'pchilik shunaqa deyapti, haligi o'xshatmoqchi bo'lib aytyapsan, boshqa deyapti, lekin men o'zimni ovozim to'g'risi yo'g'onroqligi uchun haligi o'xshab ketadi deb o'ylayman. O'xshab ketyapti. Lekin jussasiga qaraganda ovozi juda ham haybatli ovoz. Ishlash kerak va repertuar qilish kerak, nima deydi? Topish kerak, o'zini topish kerak bu yigit. Shunaqa deb o'ylayman. Balki yana biron bir qo'shiq eshitarmiz. Eshitaylik, mayli. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoq emas dil ilingan qarmoqlaringga. Jon rishtasi gaja gaja qarmoqlaringda, yo hayhotki zulfiyoday uroqlaringda, yo uroqning shaklidagi so'roqlaringday. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoqlaringda. Bu jussaga men o'yladim bir ovoz, bir tembr boshqacha bo'ladi. Qo'rqib ketdim to'g'risi. Bir 15 yosh deb o'yladim-da. Yahyobekni. Chiroyli. Ishlasa bo'ladi Yahyobek bilan. Bor. Rahmat. Yoqdi menga. Alisher Karimov. Menga ham yoqdi. Вот Ulmas aka сказал, что немного пародия была, lekin shu qo'shiqni oldin eshitmaganman. Shuning uchun мне не с чем сравнивать. Но то, что я сейчас услышал, мне понравилось. Вы очень убедительно были. Рахмат. Рахмат сізге.
Agarda bordi hozir qo'shiq aytirmaganimizda bormi? Shu sahnada so'nggi ko'rishimiz bo'lardi. Boshqa qo'shiqlar aytish kerak-da, yaxshi. Hurmatli ishtirokchilar, tanlovni to'g'ri amalga oshiring. Barchangizga imkoniyat berishga tayyormiz. Shunday ekan, o'zingizning imkoniyatingiz, qirralaringizdan kelib chiqib, to'g'ri tanlov bo'lsa bas va hakamlarni lol qoldirsangiz kifoya. Biz davom etamiz.